Assalomu alaykum azizlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Bir rivoyatda xabar qilishlaricha juda inoq, bir-birlarga mehr oqibatli musulmon oila bo'lgan ekan. Oila boshi va farzandlari tarbiyali, islom ilmini talabi ekanlar. Biroq oilaning fayzu barakasi ko'tarilibdi. Oilada har kun arzimagan ishdan noroziliklar va janjallar paydo bo'laveribdi. Oilada er-xotinni va farzandlarni bir-birlariga bo'lgan muhabbat va oqibatidan asar ham qolmabdi. Er va xotin ajralishiga bir qadam qolibdi. Bu holatdan yuragi behuzur bo'lgan ayol ilmli muslima ayol yoniga maslahatga boribdi. Ko'zida yoshi bilan barcha sodir bo'lgan va bo'layotgan voqeani aytib yig'labdi. Oilamiz a'zolarini xuddi kimdir almashtirib qo'ygandek. Oiladagi mehr o'rniga kimdir razolat urug'ini ekib qo'ygandek deb ko'z yosh to'kibdi. Oqila muslima ayol bir oz o'ylanib turib debdi. Uyingizda har kun Baqara surasini o'qiysizlarmi? Yo'q debdi ayol. Har kun uyingizda Baqara surasini o'qing yoki Baralla eshiting. So'ngra oilangizda nima holat bo'lishini o'z ko'zlaringiz bilan kuzating. Inshaalloh Alloh yordam bergay deb xayrlashibdi. Ayol uyiga kelib, magnit lentasidan Baqara surasini baralla qo'yib eshitibdi. O'zi ham namozlardan so'ng o'qishga kirishibdi. Oilada urush janjal susaya boshladi. Oradan bir hafta o'tar o'tmasdan ayol bir tush ko'ribdi. Bir ayol yonida 4-5 bolasi bilan ko'cha tomon chiqib ketayotganmish. Uy bekasi shoshilib, u ayol ortidan borib to'xtatib qarasa, yuzlari kuyib ketgan badbashara ayolmish. Bolalari ham badbashara bo'lib kuyib ketganmish. Uy bekasi ularni turqidan qo'rqib ketibdi. Asta o'zini qo'lga olib so'rabdi. Sen kimsan? Meni uyimda nima qilyapsan? Biz jinlarmiz. Bu mening bolalarim. Sen yomon xotin ekansan. Sen uyingda har kun Allohning kalomini, Baqara surasini o'qiding. Bizni u sura kuydirib yubordi. Biz bu joyda qololmaymiz endi. Biz o'zimizga Allohning kalomi o'qilmaydigan boshqa xonadon topamiz debdi-da, bolalarini olib jin uyini tark etibdi. Uy bekasi uyqudan cho'chib uyg'onib ketibdi. Tahorat olib, Baqara surasini takror va takror o'qib, Allohga hamd aytib yig'labdi. Kundan kunga xonadonda avvalgidek mehr oqibat va muhabbat ildiz otib baxtiyor xonadonga aylanibdi. Abu Zar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: Alloh Baqara surasini menga arshning ostidagi xazinasidan bergan 2 oyat bilan tamomladi. Ularni o'rganinglar. Ayollaringiz va bolalaringizga o'rgatinglar. Chunki bu ikkisida namoz, tilovat, qiroat va duo bor. Imom Hokim rivoyati.